안녕하세요 여러분 한국어 문법 시간입니다 오늘은 여러분들과 같이 문법에 대해 하겠습니다 assalomu alaykum hammaga bugun sizlar bilan han darsimizda birgalikda fe'llarga qo'shiladigan aoda degan grammatikamiz haqida o'rganib chiqamiz yorobon bu grammatika bilan balkim tanish bo'lishlaringiz mumkin balkim birinchi marta ko'rib turishlaringiz ham mumkin yorobon demak o'zi eng avvalo fe'l degan narsani tushunib olishimiz kerak ya'ni mana bu grammatikani o'rganishdan oldin bu grammatika fe'llarga qo'shiladi dedim fe'l so'z turkumini bilib olishimiz kerak eng avvalo o'zbek tilida fe'l nimaligini bilsak koreys tilini o'shanga o'zimizni uz, tilimizga solishtirib o'rgana olamiz demak fe'l so'z turkumi o'zbek tilida nima qilmoq nima bo'lmoq degan savollarga javob bo'lib ish harakatni yoki holatni bildiruvchi so'z turkumi hisoblanadi yorobin ya'ni bordim keldim ya'ni bormoq kelmoq degan uh, mana shu so'zlarimiz nima qilmoq nima bo'lmoq degan savollarga javob bo'lib fe'l so'z turkumi hisoblanadi yoribin uh, bu koreyschada yorabin fe'l deganimiz tonsa deyiladi to'msa degani shu fe'l degani ya'ni ish harakatni bildiruvchi fe'llar ya'ni bormoq kelmoq qilmoq deganimiz hammasi fe'l hisoblanadi ya'ni bormoq bo'lsa hada qilmoq bo'lsa hada yemoq bo'lsa moqda shaklida ya'ni bu fe'llarimizni hech qanday zamon va shaxsda tuslanmagan holati hada bormoq hada qilmoq moqda yemoq degani ekan yorig'in baxtiyorshi darsda qatnashayotganda boshqalarga xalaqit qilmaslik kh uchun yorobon agar savollaringiz bo'lmasa mikrofonni yoqmaslikni yoki asosan mana bu kameralarni o'chirib qatnashishlaringizni so'rayman yorabon bo'lmasa boshqalarning ekranida ham mana bu yerda sizni kamerangiz chiqib ularga xalaqit qiladi davom etamiz yorabon mikrofonlarga biroz e'tiborliroq bo'lamiz demak fe'l so'z turkumi nimaligi haqida tushunchaga ega bo'lldika demak ish harakatni bildirar ekan, qilmoq uh, nima qilmoq nima bo'lmoq degan savollarimizga javob bo'lar ekan xuddiki korey tilida bu narsa nima deb atalar ekan tosa deb atalar ekan bormoq kelmoq yemoq qilmoq degan so'zlarimiz bu fe'l hisoblanar ekan ya'ni bormoq deganimiz qada qilmoq hada muqda deganimiz demak uh, yemoq degan ya'ni bu fe'limiz hech qanday zamon va shaxs sonda tuslanmagan holati ya'ni noaniq shakli endi mana bu grammatikaga qaytamiz yorubun demak bu grammatikamiz fe'llarga qo'shiladigan aopoda degan grammatika ekan endi fe'lni asosi yorubun qanday tugashiga qarab ya'ni asos degani asos degani nimani tushunamiz yorobon asos deganimiz mana bu tani tushirib qoldirsak xuddi o'zbek tilida ham bormoqni moqini tushirib qoldiramizku xuddi shunday kada fe'lidagi tani tushirib qoldiramiz hadadagi yana tani tushirib qoldiramiz a ya'ni fe'lni avvalo asosini topib olib qo'shimchani unga qo'shamiz yo'robon moda bo'lsa bunda ham shu tani tushirib qoldiramiz endi yorobon tani tushirdik fe'lni asosiga qaraymiz misol uchun kada degan fe'limiz bo'lsa qanday unli bilan tugayapti yo abduaish mikrofonni o'chirib qatnashamiz a savollar bormi deb so'rayman yorabon savollaringiz bo'lsa o'sha vaqtda bemalol nima tushunmagan joylaringiz bo'lsa so'rab olaverasizlar demak kada degan fe'limizda yorobun a bilan tugayapti mana bu hada degan fe'limda ham a bilan tugayapti moqta degan fe'lda bo'lsa yorobun undoshga emas oxirgi tugagan unliga qaraymiz mana bu aopoda degan grammatikani qo'shganda a o bilan qo'shiladigan grammatikalarni o'zi qoidasi bor edi edir agar fe'lni asosi oxirgi unlisi a yoki o bo'lsa yurobun a poda shaklida qo'shiladi mm -hmm. a poda mm -hmm. mana bu hadaga bu hada bilan tugavchi fe'llar mustasno hisoblanadi hammasiga he he poda bo'lib o'zgarib ketadi ya'ni unga ham mana bu aslida apoda qo'shilyapti lekin hada fe'lida yoribin mustasnolik bor deb koreyslar he shaklida qabul qilgan ya'ni a, ha poda bo'lmaydi he poda bo'ladi yoribin keyingi fe'limiz bo'lsa yoribin mokda endi yoribin agar o'sha fe'lni asosi oxirgi o'sha uh, fe'lni asosidagi oxirgi unli harfimiz a yoki o dan boshqa unli harflar bo'ladigan bo'lsa yorobin unga o poda shaklda qo'shiladi demak faqatgina asosimiz a yoki o bilan tugagan bo'lsa a poda shaklda qo'shiladi a boshqa hamma holatlarda oboda shaklda qo'shiladi lekin mana bu hada bilan tugavchi fe'llarimiz misol uchun bu hada bo'lishi mumkin undon hada bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam chukuri hada ha ana shu hamma hada bilan tugavchi fe'llar mana shu he boda shaklda yakunlanadi ya'ni hada degan fe'limiz o'zi misol uchun ayo oyo qo'shilganda ham hozirgi zamon grammatikamiz heyo bo'lib ketardiku xuddi shunday mana bu aoda ah, qo'shilganda ham hda uh, shaklda o'zgaradi endi yorabun uh, grammatikamizni qo'shilishini ya'ni qanday uh, shaklda qo'shilishini o'rganib oldik endi ma'nosiga to'xtalamiz Yorubun endi bu grammatikamizni qo'shilishini bilib oldik qanday ma'noda ishlatiladi qanday holatda qo'llanadi bu grammatika tanishib chiqamiz uh, demak bu grammatikamiz fe'l so'z turkumiga qo'shilar ekan ya'ni o'sha ish harakatni holatni bildiruvchi nima qilmoq nima bo'lmoq degan savollarga javob bo'luvchi fel so'z turkumiga qo'shilib kelib biror bir ish harakatni biror marta qilib ko'rganlik tajribasi borligini yoki shunday tajribangiz bormi deb so'raganda de ishlatiladi de, yorobon ya'ni mana shunday qilib ko'rganmisiz shunday tajribangiz bormi misol uchun misol uchun qayerga deyik i misol uchun yaponiyaga sayohatga borib ko'rganmisiz a mm, ana shu ma'noda nimadir qilib ko'rganmisiz bu savol ma'nosida bo'ldi ha endi mana shunday qilib ko'rganman mana shunday misol uchun hangu yemshik yoki bo'lmasam hanguk emshik men koreys ovqatlarini yeb ko'rganman degan ma'noda ya'ni nimadir qilib ko'rganligingizni aytganda yoki nimadir qilib ko'rganmisiz mana shu narsani umringiz davomida biror marta mana shu narsani tajriba qilib ko'rganmisiz degan ma'noda ham ishlatiladi demak o'zbek tiliga ip ko'rmoq ya'ni um, mana bu fe'limizni qo'shib nimadir qilib ko'rganmisiz yoki nimadir qilib ko'rganman holatida tarjima qilsak uh, bo'ladi namunani ko'ramiz namunaga qaraydigan bo'lsak yorobin misol uchun mana bu namja bilan oja suhbatlashyapti yorobin a kishi bilan b kishi suhbatlashyapti aytyapti chehadoyo havassoyo chechadoga borib ko'rganmisiz deb savol beryapti ne kavassoyo ha borib ko'rganman demak bu yerda nimadir qilib ko'rganmisiz deb so'rayapti ikkinchisi bo'lsa ha mana shunday qilib ko'rganman ya'ni mana shunday qilgan tajribangiz bormi umringiz davomida man hech bo'lmasa mana shunday qilib ko'rganmisiz ya'ni uh, vaqt keca, yo, ki, shu vaqtgacha mana shunday tajribangiz bormi deb savol berganda yoki men mana shu vaqtgacha shunday qilib ko'rganman misol uchun hozirgacha uh, misol uchun mana shu mana shu mana shu joylarga sayohat qilib ko'rganman deb aytsangiz ham yoki bo'lmasam men mana shu davlatga borib mana shu ovqatni yeb ko'rganman ya'ni mana shu tajribani qilib ko'rganman degan ma'noda uh, ishlatiladi endi yorubun mana bu namuna gaplarni sizlarga tarjima qildirib ko'raman ichlaringizdan xohlovchilar bormi mana bu yerda bizga berilgan bir ikki uch to'rtta namuna gapimiz bor kim agar uh, tarjima qilib ko'rishni xohlasa uh, mana bu uh, reaction belgisi borku uh, o'shani nima qilsangiz yoki bo'lmasam mikrofonni yoqib aytsangiz bo'ladi maylimi men o'qib ko'rsam ne shoirashiy assalomu As alaykum assalomu alaykum assalom demak uh birinchi gapni o'qib tarjima qilib ko'ramiz shoirashiy chudoikapasyo chijudoga bor ko'rganman aha charesoyo bu yerda demak borib ko'rganligi tajribasini Mhm. aytyapta davom etamiz keyingi Rustam va keyingi o'quvchimiz Rustam va Haksingimiz bilan tarjiba qilib ko'ramiz ikkinchi Ni gapim ya'ni korey tilini o'rganib ko'rganman Menda shunaqa tajriba bor aha ahachzo yaxshi davom etamiz zorobon keyingi gapni kim o'qib ko'radi bizda uchinchi gap bu dialog shaklida ekana dialogga kim harakat qilib ko'radi namjala yorobon xohlovchilar bormi yoki o'zimboburbeks qo'shig'ini ko'rganman ko'rganmisiz deyapti savol bering ye' roba yo'q aha ha eshitib ko'rganman aha bu yerda korey tilida bilasiz sayora savol beruvchi qo'shimcha yo'q ha misol uchun bizda o'zbek tilida nimadir qilganmisiz degan ma'noda min degan savol qo'shimcha bilan Uh, savol gapimiz ifodalanadi lekin koreys tilida bilasiz savol uh, so'z bo'lmasa ya'ni kim nima qayer degan savol so'z bo'lmasa ohang bilan ifodalanadi ya'ni hankok oxirini savol ohangi bilan tugatmasangiz uh, gapimiz darakka o'xshab qoladi shuning uchun algitcho yaxshi davom etamiz oxirgi gapimiz kim harakat qilib ko'radi yorubun uh, davlatjon aka assalomu alaykum -e ne qo'shimcha ish qilib ko'rganmisiz ha qilib ko'rganman ri yaxshi zo'r yaxshi yorabon men bu yerda faqatgina juda ham boshlang'ich darajadagi yi haksinglar oh yig'iladi deb o'ylab fe'llargacha ta'rif berib tushuntirgan edim yo'q nima ekan yaxshi manimcha darajalaringiz o'rta daraja deb o'ylayapman hozir Osha 3 darajaga tortasizlar deb da o'ylab qoldim yorabon kimda savol bor <laughs> mana shu grammatika yuzasidan kim tushunmagan joylaringiz bormi savollar bo'lsa eshitaman keyin sizlar bilan birgalikda mana shu grammatikaga doir gap turib ko'ramiz chartda ustoz menda savol bor eda aha eshitaman boburbekshe bu faqat o'tgan zamonda keladimi nimadir <laughs> qilib ko'rganmisiz <laughs> <laughs> degan ma'noda ko'pincha o'tgan zamonda ishlatiladi ya'ni shu vaqtgacha shunday tajribangiz bormi deb savol beramizku ya'ni shu vaqtgacha misol uchun koreysa ovqatini biron marta yeb ko'rganmisan o'zi degan ma'noda misol uchun shu vaqtgacha ya'ni o'tmishdan hozirgacha shunday tajribang bormi degan ma'noda ko'pincha mana shunday o'tgan zamonda ishlatiladi yaxshi savol bo'ldi keyin bo'lmasam boshqa qo'shimchalar <laughs> qo'shsak <ko> ham bo'laveradimi yo' faqat o'tgan zavorda gapirishimiz kerakmi endi bu hozir biz ko'rayotgan holatimiz yorabon mana shu vaqtgacha hozir mana shunday qilib ko'rganmisan yoki qilib ko'rganman deb aytganda ishlatyapmiz yorobon buni tavsiya qilganda ham ishlatsa bo'ladi ya'ni ıı, mana shunday qilib ya'ni undan keyingi mana bu misol uchun mana bu a podadan keyin yana bitta grammatika ya qo'shsak mana bu yerga yana qandaydir qo'shimcha man qo'shsak mana bu fe'limiz ma'nosi yana qo'shimcha ma'no qo'shilib ketaveradi misol uchun hang misol uchun pha ya'ni koreys piini bir bor yeb ko'ring desak endi tavsiya berishda ishlatyapmiz cho'chon qilyapmiz ya'ni mana shu narsani qilib ko'ring yoki bo'lmasam hambu o'zbekistonga bo bir marta uh, sayohatga borib ko'ring ya'ni sayohat qilishingizga arziydi deb tavsiya beramizku shu ma'noda tavsiya berganda ham ishlatiladi ya'ni mana bu soni qo'shsak nimadir qilib ko'ring yoki bo'lmasam yorobon nimadir qilib ko'raylik deb mana bu оhi degan grammatikamiz bor yani, nimadir qilib ko'raylik misol uchun neil misol uchun chejudoe hammon yoenda ertaga chejudoga yoki bo'lmasa ibon chejudoe bo'lmasam bonchejud yoen bu hafta oxirida chejudoga sayohatga borib ko'raylik ha taklif kirityapsiz ya'ni yorubun mana bu apodadan keyin yana qandaydir grammatika qo'shilsa ma'nosi o'zgarib ketaveradi ya'ni degan grammatikamiz misol uchun taklifni bildiradi nimadir qilaylik deb suhbatdosh nimadir qilishga undaydi yoki bo'lmasam taklif kiritadi ana shu ma'noda keladi yoki bo'lmasam nimadir qilib ko'ring boyo deb birovga mana shunday qilib ko'ring he mogo ka tavsiya beryapmiz ya'ni ishlatish doirasini juda judayam ko'p chegaralab tashlasak bo'lmaydi deb o'ylayman yorobon ya'ni faqatgina o'tgan zamonda mana shunday qilib ko'rganman va qilib ko'rganmisiz deb savol berganda emas balki umuman mana shunday tajriba qilib ko'ring deb tavsiya berganda ham mana shunday qilaylik deb taklif kiritganda ham a mana shunday qilib ko'rganmisiz deb savol berganda ham ishlatish doirasi keng yoo ya'ni mana bu apdan keyin yana qandaydir grammatik qo'shimcha qo'shilsa ma'nosi shunga moslashib ketaveradi savol bormi yana ayurabon savol bo'lsa eshitaman savol bo'lmasa ayurabon sekingina boyagi men link tashlagan guruhim bor-ku, mana bu degan channel kanalimiz bor bora mana shu kanalga o'tamiz va dars boshlandi degan mana bu postni tagiga kommentiga kiramiz va mana shu joyda o'zimiz koreschalab mana shu grammatikaga bittadan gap tuzib ko'ramiz ya'ni nimadir qilib ko'rganman nimadir qilib ko'rganmiiz misol uchun hanguk -im, mshidesama koreycha ovqat yeb ko'rganmisiz koreyscha ovqat yeb ko'rganmisiz gap tuzib ko'ramiz yorabon grammatikani qanchalik tushunganliklaringizni bilib olamiz shundan chiqib ketmaymiz yorabon gap tuzishga qaraganda chiqib ketmaymiz kamayib kamayib ketyapsizlar sekin sekin boshqa <gab> boya tarjimada qatnashmaganlar gap tuzib ko'ramiz nilufa shi farog'at shi fayoza shi baxtiyor shi boburbek shi hammamiz gap tuzib ko'ramiz nimadir qilib ko'rganman borib ko'rganman yeb ko'rganman misol uchun korey tilini o'rganib ko'rganman ispan tilini o'rganib ko'rganman ingliz tilini o'rganib ko'rganman inglizcha qo'shiq eshitib ko'rganman koreyscha qo'shiq eshitib ko'rganman koreys drama savol bormi afzalbek osonayoq buni gap tuzib ko'ramiz hech kim gap tuzmayapti aha hanguke havassoyo charissoyo koreyaga borib ko'rganman koreyaga borib ko'rganman chaha cha qarang yoheng hada bilan mana bu ao podani orasida mana bu joyda bo'sh joyimiz bor ya'ni fe'lga ao qo'shiladi va mana bu joyda ozgina bitta bo'sh joy tashab, keyin podani yozamiz demak endi to'g'ri o'zgartirib qo'ydingiz yaxshi bugun aktiv studentlar yig'ilishibdi ma

yo degan grammatikamiz bor mana shunday qilishga nima deysiz deb taklif kiritadi aha albatta rekordini tashlab beraman yo'rabon bizda internet yaxshi emas debdilar albatta tashlab qo'yamiz gruppaga hozir videomiz darsimiz tugagandan keyin yozdirib olaman va gruppaga tashab qo'yaman 목포시에 펀징 점프를 shavasoyopnjiva charisyo hanguamrbn mana bu apoda degan grammatikamiz ko'rmoq fe'li bilan ishlatilishi judayam bir kritikal deydimi bu yerda havassoyo degan holatda unchalik ishlatilmaydi bu muhammad bil xato bo'ldi bu gapimiz poda degan fe'l bilan ishlatmaslikni maslahat beraman ha uni o'rniga nimadir qilib ko'rganmisiz tan ishlatsak bo'ladi dildora m to'g'ri qo'shimcha qildilar mana bu apoda degan grammatikani o'zi ma'nodoshi inchoki degan grammatika bor ya'ni ho degan grammatika bor ya'ni bu ham shu nimadir qilib ko'rganlik tajribasi bor tajribasi yo'qligini bildiradi ya'ni mana shu apoda bilan mana shu grammatikani ma'nodosh deb bo olsak bo'ladi yorobon ya'ni mana bu inchoi itta mana bu jerda opta bo'lishi ham mumkin itta opta degan grammatikamiz mana bu apodani ma'nodoshi bo'ladi ya'ni itta opta bo bo'lsa yo'q ya'ni ca borib ko'rganman borib ko'rmaganman degan ma'noda ya'ni mana shu joyda opta bo bo'lsa borib ko'rmang, nimadir qilib ko'rmaganligini ifodalaydi yorabn charisoyo yana gap tuzamiz yorabon savol ekana bu kareysoyo muhammad biloshi buni o'rniga ponchogi issoyo deb o'zgartirib qo'yamiz a hanguk drama dramari ponchogi issoyo koreys drama ko'rganmisiz bu ham shu tajribangiz bormi shu vaqtgacha biror marta ko'rdingizmi koreys drama degan ma'noda hanguk imshigilogo aso farog'atshi biroz xatoliklar ketib qolibdi hozir to'g'irlaymiz shunday klaviaturani o'zgartirib olay yroi bir daqiqa mana shuni o'zgartiramiz qarang hanguko hangugo deganimiz koreys tili bo'lib qoladi farog'ashi koreys degan ma'noda koreys degan millat ma'nosida hanguk bo'ladi hanguk imshigil oo imshigil mokta degan fe'lga qarang mana bu mokta va unga ao qo'shilishiga qarang farog'ashi mogo poda bo'lib qo'shilyapti asosini olamiz fe'lni unga grammatikani alohida qo'shamiz mogo

ana shuni ham o'zgartirib qo'yamiz mogopodani qarang pastda mana bu farog'at farog'ashiga nima qilganimda reply qilganimda yozib qo'yganman pastoyo bo'lib qo'shilyapti hozirgi trenddagi savol bo'libdi bu

yo ya'ni yoribon nima dedik hozir mana bu fe'llarga ao podani qo'shsak mana bu ao podani qo'shamizku a yoki o poda shaklida qo'shiladi to'g'rimi a endi mana shu grammatikamiz ma'no jihatdan qaysi grammatika bilan sinonim bo'la oladi yorobon bu grammatikamiz fe'llarga fe'llarga demak itta. Bu bu da bu endi nima desak bo'ladi bu qo'shimcha sizlarga yanada yaxshiroq grammatik eslaringizda qolishi uchun ma'lumot injoi itta yoki opta deb ifodalasak ham bo'ladi ya'ni mana shunaqa qilib ko'rmaganman 이게 만오다 보다 아가씨가 바닥에 높다. 등산을 해봤어요? 아니요, 요즘 바빠서 등산을 못 해봤어요.

yochim yoziladi anbugul ibo assoyo oyo boburbeksh ozgina xatoliklar ketib qolibdia sn degan so'zimizda xato ketgan ozgina keyin mod degan so'z ham xato ketib qolti mot hada grammatika mana shunday ozgina mayda xatolik zayorabon lekin shu ozgina mayda xatoliklar ham kattagina bitta so'zni o'zgartirib yuboradi yorabon bitta harf bilan so'zingiz xato bo'lib ketadi yoki o'zgarib ketadi so, so the... ketadiyqiynalyapman ha sigini so ko'proq yonsib qilishingiz kerak bo'ladi yorobon esda qolishi uchun so'zni yodlaganda yozilishi bilan yodlash kerak va uni ko'proq yozib yonsib qilib ko'rish kerak misol uchun mana bu graa yodladingiz o'rgandingiz yoki qandaydir yangi so'z yodladingiz o'sha so'zni ishtirokida ko'proq gap tuzib ko'rishingiz kerak shunda ko'p esda qoladi qanchalar o'sha so'zni yoki grammatikani ko'p qo'llasangiz amalda yorabon shunchalar ko'p esda qoladi misol uchun bugun mana bu apodani o'rgandingiz ertaga сraзi borib misol uchun koreys tanishlaringiz bo'lsa qandaydir savollar berib ko'ring tajriba qilib ko'ring yaxshi yorabon kunlarda deb yozilgan yozgan yuiham noto'g'ri yozilganmi yojim bulami yochim degan so'zni aytyapsizmi ha yochim degan so'z xato ketib qolgan ha menikida xato ketib qolibdi hozir ch siz noto'g'ri yozi men yujim to'g'ri yozdim shekilli u yo'q sizniki ham xato men to'g'irlab qo'ydim qarang men xato ani mana bu klaviaturam kompyuterni klaviaturasi biroz bosilmay qoladi ba'zan telefonda bo'lsa unday muammo bo'lmaydi to'g'irlab qo'ying yochim deganda mana bu i bo'lmaydi yochim bo'ladi yochimin deb gapiramizku yoribon yana kimdir gap tuzyaptimi yangi qo'shilgan z bo'lsa mana shu grammatikaga gap tuzib ko'ramiz yoribin shi mm. qo'shilmaydi son singlim so'zi ishlatilganda vaqt yoshi, şey. ya'ni uh, bu yerda murojaat ma'nosidami yoki mana shu uh, kimdurga misol uchun baxtiyor shey mana shu son singlimni darsini eshitib ko'rdingizmi degan ma'noda shey bu yerda murojaat ma'nosidami yoki mana shu son singlim degan ma'noda ismi ma'nosidami mikrofonni yoqib javob bersangiz ham bo'ladi baxtiyor shey ne deyapsiz qaysi savolimga ne deyapsiz uh, uh, ha murojaat ma'nosida debsiz ne murojaat ma'nosida bo'lsa yorubun yanada yaqqol ko'rinishi uchun mana bunday ma'noda mo ustozni darsini eshitib ko'rdingizmi deb kimdirdan so'rayapsiz a ne aalgi xarayayo yoribin endi yoribin grammatika yuzasidan savollar bo'lsa eshitaman mana shu bugun sizlar bilan birgalikda o'rgangan aopoda degan grammatikamiz yuzasidan kimdurda savol bo'lsa yoki tushunmagan joylaringiz bo'lsa bemalol hozir so'rab olishlaringiz mumkin grammatik yuzasidan savol yo'qqa o'xshayapti rmi endi umuman res tili bo'yicha yoki yana qandaydir savollar bo'lsa eshitaman umumiy savollar bo'lsa hozir menda bor eta savol eshitaman haligi misol nuqta so'zi borku qo'ymoq shuni a oyoni qo'shganimizda qanday bo'ladi shunga qiynalyapmanda qanaqa qilib murojaat qilishda qiyin bo'lyapti noao bo'ladi noao bo'ladi a ha o'qilmaydi shuning uchun n bo'lib ketadishunaqaliz ha h ko'pincha talaffuzda unchalik nima qilinmaydi notta degan ikki xil holatda ishlatiladi bu nota degani misol uchun qo'yib uh, qo'y degan ma'nosi bor keyin nota degan ma'nosi bor solib qo'y degan ma'nosi bor nota ikkalasi ikki xil fe'l hisoblanadi ya'ni bittasi uh, ichiga sol degan noyo deb aytadi misol uchun ana narsani ichiga sol yoki ani noayo no, no deydi yana bittasi bor yoki no degan ya'ni mana bu joyga qo'y degan ma'noda ishlatiladi ikkalasini farqlash kerak no desa o'zi tushunaveradi demak ikkalasidan qaysi birini so'rayotganingizga bog'liqda hozir yo'q no no u bilan yoziladigani borku qo'ymoq u bilan yozilgan qo'ymoq qozi u bilan yozilgani ana shuni telegram orqali mayda yozyaptiu shunaqa qilib bir ko'rsatib beringlar hozir yozib ko'rsataman qarang mana bu notda bor qarang keyin mana bu notda bor dildora sam yozgan notda bor ikkalasi ikki xil qo'shiladi mana bu men yozgan notaga ao shaklda qo'shiladi no bo'ladi noo bo'ladi mana bu men yozgan fe'lga bo'lsa ao shaklida qo'shiladi tushundingiz manau siz yozgan nuqtani aytyapman ha unga ao shaklda qo'shiladi o bilan dedingiz men shuning uchun mana shuni yozdim ha bo'ldi rahmat o har doim ayo yoki oyoni qo'shilishiga ahamiyat berganda boya tushuntirgan narsaga amal qilinglar yo ya'ni mana dildora ham yozyapti a yoki o bilan tugagan bo'lsa yorobon ayo bilan qo'shiladi deb aytdimi boya aytdim darsni boshida boshqa umuman mana shu ikkala unlidan boshqa unli bo'lsa yorb ya'ni u bo'lsa i bo'lsa mana bu o bo'lsa oyo shaklda qo'shiladi a mana bu hada degan fe'limiz bo'lsa yob buni mustasno dedimi unga har doim heyo yoki he yo he poda shakli o'zgarib ketadi a mana bu asosiga qarash muhimda misol uchun mana bu o bilan tugayapti mana bu o to'g'rimi yuqoriga qarab turibdi mana bu o'lchasi unda a yo shaklida qo'shiladi A mana bu o bilan buni endi o demaymiz o deb ko'proq o ga yaqin talaffuz qilinadi bunday o bilan tugagan bo'lsa asosimiz mana asosga qarasak mana shu o bilan tugayapti unda no yo bo'lib qo'shiladi oyo shaklida qo'shilyapti unda yana savol bo'lsa eshitaman işte yorabn umumiy koreys tili bo'yicha bo'lsa ham grammatikalar bo'yicha bo'lsa ham qandaydir savollaringiz bo'lsa bemalol berishlaringiz mumkin bimlal. dildora sm komaoyo kirib uh, nima siz su, support qilib turganingiz uchun <laughs> yana kimda savol bor yoribon korey tili bo'yicha savollar bo'lsa ham eshitaman darslar yuzasidan savol bo'lsa ham savollar bormi yana yoribon

ko'rib tajriba qilib ko'rib degan ma'noda kelib qoladida u uncha to'g'ri kelmaydi bu joyga bu grammatikani qo'llasak ya'ni nimadir qilib ko'rganmisiz yeb ko'rganmisiz borib ko'rganmisiz gaplashib ko'rganmisiz yoki mana shu qo'shiqni eshitib ko'rganmisiz kim bilandir uchrashib ko'rganmisiz a yoki bo'lmasam mana shu joyga sayohat qilib ko'rganmisiz ya'ni mana shu umringiz davomida hozirgacha mana shu narsani tajriba qilib ko'rganmisiz hech degan ma'noda нат bu ikkita shaxs o'rtasidag yitaraganda to'g'rimi yo'q endi aynan ikkita shaxs o'rtasida dialog bo'lishi shart emas firqatbeksh şey. lekin qanday ma'noda ishlatilishi kerak mana shunday qilib ko'rganman hmm. degan ma'noda tajriba meni shu vaqtgacha mana shunday qilib ko'rgan tajribam bor degan ma'noda ishlatsangiz to'g'ri bo'ladi ya'ni uyga borib bo'la ko'rishaia har kun uyigizga borasiz misol uchun gün... har kun agar hisoblab ko'radigan bo'lsak nechi marta uga borgan nechi marta tajriba qilgan bo'lib ketasiz u logik jihatdan mantiqan to'g'ri kelmayapti bo'ldi tushundim yana bitta o'quvchimiz savol beribdilar ne furqat yana bitta o'quvchimiz chatda savol beribdilar <coughs> demak po kesak, poda fe'lini o'zi bilan kelsa qanday qo'shiladi poda degan grammatika deb so'rabdilar poda bilan ishlatilmaydi poda bilan boya aytdika mana bu degan grammatikani qo'shasiz ya'ni nimadir qilib ko'rganmisan degan ma'noda tajriba ma'nosida savol berganimizda poda fe'li bilan mana bu opta bilan so'raymiz ya'ni mana shunday qilib ko'rganmisan mana bu poda bilan ishlatilyapti mana muhammad bilsh gap tuzgandilar-a? tuzgandilara kaegrama ko'rganmisan ko'rgan tajribang bormi deb savol bergandilar a biz shuni to'g'irlab qo'ydik pa poda shaklida qo'shilmaydibu nimaga bu nutqda talaffuzda judayam bir noqulaylik keltirib chiqaradi shuning uchun uni o'rniga inchoga itta nchoga opta degan aynan mana shu apoda grammatikani ma'nodoshini ekvivalenti deymizmi ana shuni qo'llaymiz ya'ni deb savol beriba mana shunday qilib ko'rganmisiz demak poda fe'li bilan ao poda birgalikda ishlatilmas ekan yorabon uni o'rniga mana shu apoda degan ma, grammatikamiz ma'nosini beruvchi uni ekvivalenti bo'lib keluvchi dean grammatikani qo'llasak yanada maqsadga muvofiq bo'lar ekan yaxshi savollar bo'ldi yorabon yana savol bo'lsa eshitaman yorobon ya yana savollar bo'lmasa bu unda bugun darsimizni shu joyda yakunlaymiz uh, darsga qatnashganliklaringiz uchun mana shunday gap tuzib uh, darsni qiziqarli qilib o'tishimga yanada ko'proq yordam berganliklaringiz uchun hammalaringizga rahmat kattakon kelasi darslarda de, xudo xohlasa mana shu hanmn darslarda de, hammangizni yana kutib qolamiz birgalikda yana ko'p grammatikalarni birgalikda de o'rganamiz deb o'ylayman hammalaringizga qatnashganlaringiz uchun savol berganlaringiz uchun hammalaringizga kattakon rahmat From, tam sobe